Ha, вообще. Yoz payti butkul salqin bo'ladi bu yer. Umuman. Bashir ota ziyoratgohlari, Xudoyim hammani dardiga shifoi komil bersin, uyiga tinchlik, omonlik nasib qilsin. Mana Bashir ota chashmalarda yerdan tagidan chiqib kelyapti. Illa qo'yishgan. Hozir kecha kunduzgi, lekin yo'q. Qo'yilmaydi. Qarang, 200 yildan beri tashdi. 900 yildan beri mana shundan suv chiqib kelgan. Himoya qiling. Hammani tagib qolamiz. Qashqadaryo oblasti, Kitob tumani, Hazrati Beshir ziyoratgohi. Hammaga Ilohim shu yerga kelish nasib aylasin. Niyatlaringizni, mushkullaringizni oson qilsin. Nimaki niyatda bo'layotgan bo'lsangiz, Allohim o'sha niyatlarga amal qilsin. Musofir yurtda yurgan aka-ukalarimiz, opa singillarimiz ham sog' salomat ona vatanga qaytish ro'z nasib aylasin. Vatanimiz tinch bo'lsin avvalambor. Hamisha sog'lik, omonlik bo'lsin.